Maxus TV barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Terimizni shilib, ro'molimizni o'qolar, berib turinglar. Bu nima bo'ldi? Bu birinchi bo'l zavodda o'zi xalqning ichiga keldi. O'zining bir xislatini ko'rib, agar mana uni metrlab qadamlar, chekalarini o'rchasiga tushmas, avirlik deydi. Mana uni tushunaman o'zim. Tegasmi? Shuni bilaman, tegasmi? Bilaman. WhatsApp yozdin, ha? 27 ga. Men shoir emas, men azamat, shoirlar ruchkasidan daftarim bo'ladi. Siz do'stlar, urgaz, bu gaz emas, gilam aziz do'stlar, Samarqand gilamlari. Zavod o'z oyog'imizni ostiga kelib xizmat qilishyapti. Hojakamizning ajoyib faxaroy gilamlarida uchar gilam desak ham bo'laveradi. Buni balandligi, buni sifatiga kafolatlangan aziz do'stlar. 10% va 40% skidkalar bilan. Bunaqasi bo'lmagan, bunaqa aksiya hech qayerda bo'lmagan. Shoshiling va gilamlarni xarid qiling do'stlar. Hisobini olsangiz, katta uylaringizga gilamni zo'rlari ham bor. Aziz do'stlar, va sifatiga kafolat beramiz. Ha, UzGaz gilamlari sizni xizmat qilishingiz uchun tappa tayyor. Oyog'imiz tayyor bo'lib kelyapti. Hozir hammasi bo'ldi. Hammasi qimmat. Ha, shunday, 5 dan qisqa qilsak, gilamni yuqoriga. Biz do'stlar, ha, reklamamiz bu sizga esdalik uchun beriladigan eslatma. Aziz do'stlar, men mana buni oldim. Yumshoqligini ko'rsangiz, nevaralar ustiga jo'atib, momolar osmonda oy o'ynay bersin, yerda chaydosh qo'ynay bersin. Hurmatli aziz o'rtoqlar, Samarqanddan keyin Hojakamning UzGaz degan mana u dachki gilamlarida ustida nevaralar bo'yitib o'ynay bersin. Aka, ha, opa singillar, akukalar, gilamlarning eng zo'ri va eng saralari xalqimiz uchun. Do'stlar, shoshiling. Aksiya 27-chislogacha. Bo'lmasizlar mamadan pulda olib, bovoning plastikidan olib, plastik ham savdo bo'ladi. Ha, gilamlarning zo'ri kattalik kichikligiga bizga yana bizga buyurtma bersangiz, joyda o'sha siz xonadoningizda qilib gilam tiktirib berishimiz ham mumkin do'stlar. Shoshiling, shoshiling, shoshiling. Gilamlar siz uchun xizmat qilsin. Oyog'ingizni tagidagi buyizlarni olib qo'yganingizlar dadin, gilamlarni ustiga jo'atdingizlar. Yangi O'zbekistonda yangi gilamlar. Aksiya 27-chislogacha 10%dan 40%gacha skidkalar mavjud. Aziz do'stlar, shoshiling. Shoshilingizlar, gilamning ustida momo bilan bitib o'ynaysiz keyin. Mana qil, mana odacha ekan qilib. Gilamning zo'ri aka bizda, shoshiling. Aka shoshilinglar. Aksiya qisqartilgan kunda 27-chislogacha. Undan tashqari reklamamizni esda chiqarmaylik. Yangi bozor chap qo'l tarafida aziz do'stlar, juda katta tezlik bilan olib kelingan gilamlar siz uchun. Ha, va sizni do'stlarimiz, akunkalarimizning to'y va qashomlari uchun. Hajdan bova keldimmi? Oyog'im tagi sholcha taylamangizlar dadim. Mana uda ichidan katta gilamlarni taylangizlar, chanqa. Chunki hoji bo'lim oyog'ing tagiga mana odachki iskak mana gilamlari borku hilpirab tursin, bovoning oyog'i mahqa botmasin. Hirmanli grajdanlar, gilam siz uchun, do'stlar sizlar uchun. Shoshiling, zavod birinchi kun. Bizak u gilamni olib kelsangiz olmashtirib beramiz degan joyi yo'q. Original zavoddan birinchi kun. Bizda kidala yo'q. Ha, kidalchik yo'q bu yerda. Hamma zavodning odamlari litsenziyalarga asosan qilingan gilamlarning zo'ri. Zavodning odamlari kelgan. Shoshilinglar, hurmatli faqaralar. Bilan obod uyingar bo'lsa u vayrona ham, gilam to'shalmas ekan vayronadir toshona ham. Ha do'stlar, gilamlarning zo'ri. Arabistondan gilam olib olmish 3-chi yilda bova, u gilamlar tamom bo'lgan. Mana asl gilamlar, Urgut gilamlari. Shoshiling do'stlar, aksiya. Ha, to'g'ri eshitdingiz, aksiya 27-chislogacha davom etadi. Do'stlar, yangi bozor qarshisidagi do'konimizga marhamat. Firma do'koni hamisha va har doim siz uchun xizmat qiladigan zavod xodimlari sizlarning xizmatlaringizda. Aziz do'stlar, gilamlarning bu gilam do'koni emas, bu olam, gilamning olami degani mana shu bo'ladi. Buni men bitirib qoldim. Aziz do'stlar, shoshiling.
gülümler sizin için. Bu kattalıkını koyuyor musun? Hoş baktım, nerede korktasından iyi görsün. Aaa, yeşil yaptım. Reklama, bugün Max Boost TV kanalımızga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.